xo'sh qishda sizda svetdan muammo bo'lyaptimi yarasiga tuz sepdima ah, hozir e. <laughs> yildan yilga tok muammo bo'layotgan vaqtda kvant sizlarga oqilona yechim beradi kvant generatorlari shovqinsiz hamda hamyonbop qulay muammolarsiz yigirma to'rt soat tinimsiz ishlaydi svet ketsa o'zi yonadi svet kelsa o'zi o'chadi asosiysi bizda xohlagan to'lov uslub bor ha aytgancha bizda halol bo'lib to'lash imkoniyati ham bor agar hali ham o'ylanayotgan bo'lsangiz unda ayni qishda sovuqda svetsiz qolasiz hoziroq bizlarga murojaat qiling kvant qulaylikni biz bilan yarating